Assalomu alaykum barcha barchaga. Yevropa futboliga befarq bo'lmagan, weekendlarni intizorlik bilan kutadigan qadrli futbol ixlosmandlari. Sportsuz jamoasi avvalgi ko'rsatuvlarimiz formatini saqlab qolgan holda Yevropa futboliga ixtisoslashgan top ligalar tur uchrashuvlariga bag'ishlangan navbatdagi ko'rsatuvimizni taqdim etamiz. Ko'rsatuvimizning dastlabki soniga futbol sharhlovchisi va so'nggi paytlarda futbol blogingi bo'yicha keng auditoriyaga ega bo'lgan Davron aka Fayziyevni taklif qildik hamda bugungi muhokamalarimizga sportsuz jurnalistlari Yahyo Xo'ja va Jaloliddin taklif etilgan va bugun hammamiz birgalikda Yevropada sodir bo'lgan so'nggi voqealiklar, so'nggi tur uchrashuvlarini birgalikda muhokama etamiz. Xush kelibsizlar Davron aka. Assalomu alaykum. Dastlabki blitz savolsa ham bo'ladi. O'tgan haftada Yevropa futbolida yodda qolarli muhim bir qandaydir voqea. Kimdan boshlaymiz? Mandami. Bizga har hafta eng muhim voqea bu Eldor Shomurodovning o'yini bo'lib turibdi. Ayniqsa o'yini chiqishi boshlagandan beri e'tibor ochdi. Men eslayman, futbol TV'de dastlab Genova'nın o'yinini ko'rsatishni boshlaganimizda hali Eldor zaxirada o'tirardi. Albatta qaysidir o'yin bilan parallel tushib qolardi. Misol uchun bu yerda Barcelona, bu yerda Inter va bu yerda Genova. Bittasi chiqib ketish kerak. Bunda tabiiy ravishda Eldor qoladi degan maqsadda top klublardan bittasi chiqib ketayotgan edi. Natijada muxlislar ijtimoiy tarmoqlar orqali futbol TV'ga e'tiroz bildirishni boshladi. Naqdi Eldor o'ynasa, hali tushadimi, tushmaydimi? Nima shunchalik biz hali Genova'da o'ynayotgan o'yinchimiz shunchalik ana qilamiz degan fikrlar ko'p bo'ldi. Shu boshladi, gol urishi boshladi. Hozir mabodo Genova'ni bermay qolsak, to'g'ri. Navorot bo'ladi. O'sha Inter muxlislari ham, boshqalari ham endi boshqa e'tiroz. Endi shunaqa ekan-da, bari hamma narsa futbolda natijaga bog'liq ekan. Nima trendda bo'lsa, haligi ruscha "От любви до ненависти один шаг" degan maqol bor-ku. Shu sevgidan nafratdan sevgigacha ham, sevgidan nafratgacha ham futbolda yarim qadam masofa. Buni biz faqat Yevropa futbolida, o'zbek futbolida ham ko'ramiz ko'p. Demak, Eldorni biz uchun hafta voqeasi ham hozirgi kunda Eldor, oy voqeasi ham Eldor va balki mavsum voqeasi ham Shomurodov. Endi Eldor akam aytganlaridek hafta, yil, mavsum voqealari Eldor Shomurodov va shu jumlada endi agar Yevropa futboli haqida so'z ketadigan bo'lsa baribir Barselonani va Messini tushib qolgan qiyin ahvolni ham alohida e'tirof etish lozim. Sababi klub mana finalni boy berdi Atletico Bilbao'ga. Vaholanki yengsa bo'ladigan, yutsa bo'ladigan o'yin edi va Ronald Koeman o'z imkoniyatlarini ancha pasaytirib yubordi Kataloniyada uzoqroq qolish imkoniyatlarini bu mag'lubiyat bilan. Mening fikrim bo'yicha Barselonani finalda mag'lub bo'lgani ham hafta voqeligiga tortadi. Bunga qo'shimcha qilish mumkin, Yahyo aka gapiga faqat mag'lub bo'lgan emas, Messi'da Barsadagi ilk qizil kartochkasi bu 700 tadan oshiq o'yinni o'tkazdi, mana birinchi marta qizil kartochka oldi va unda ham shu asabiylashib ketib, natijalar baribir futbolchilarga ta'sir qilyapti, o'yin o'xshamayapti, oxirida 120 daqiqaga yaqin shaboloq bilan urib o'yin oxiriga 12ta o'yingacha disiplinatsiya qilinishi mumkin ekan. Bir necha yil oldin Messini har xil qilib yiqitish varza orqasidan tepishsa ham Messinda emas. Borgan sari unda ham asabiylik, yosh bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki boshqa narsa bilan. Lekin avvallari Messi anchagina bosiq bo'lgan. Chunki hali qaysidir o'yinda paxta tishlab o'ynagandi-da, o'sha o'yinda gol ham urgandi. Real bilan o'ynamadi. PP bilan to'qnashuvdan keyin. Shunaqa. Xo'p, demak, bugungi kun tartibi dedik-ku, majlislarda ham deyarli aniqroq. Xo'p, kelinglar, majlisda ko'p qatnashamiz. Majlis tozligini kamaytirish maqsadida o'tkazildi. Ha, shunaqa majlis. Xo'p, ayni paytda shu Yevropa futboli deganda birinchi navbatda xo'p, Eldor Shomurodov esga kelyapti. Davay, kelinglar.
Davay ham o'zbekchalar. Sal yumshatdi o'zbekcha bo'ladi. Ha. Xo'p, muhokamalarni shu Eldorni Genovadagi va Italiyadagi faoliyatdan boshlaylik. Qanchalik menimcha Davron aka bilan hali bu mavzuda gaplashmadik. Avval qanday kutgandingiz? Bunchalik muvaffaqiyat qozonadimi? Hozirgi paytda o'z o'rniga ega bo'ldi. 90 daqiqa maydonda harakat qilyapti. İşongenmediniz o siz? Yukarıda Barcelona ve Messi hakkında hiç fikirlere koşmuşam var. Belki kaytarımız bu mavzu. Kaytarımız. Yani keçem oynadı Eldor. Ben doğrusu birinci time koruşki imkanım yok idi. Paralel oyunda işleyip geldim. Yani momentini kurdum. İkide zor vaziyet yüzeye keltirdi. Anıqrağı şerikleri yüzeye keltirgen. USA zarba bergen. Birincisi de dar o zaman kaytargen. İkincisi de noanıq tepken. Sal şu epizodlarni aytmaganda sal yana bu uchrashuvda qo'shdi bo'lardi nazarimda agar o'sha epizodlarda bu undan oldingi o'yinda juda yaxshi harakat qilgan, Gayatlanu gol evaz. Ketgan yomon o'ynamadi, agar butun Genoa'ning o'yini bilan solishtiradigan bo'lsak, normal darajada o'sha raqib atavaradi. Raqib shunaqa edi, butun Genoa'ning darajasida o'ynadi Eldor, lekin biz ajralib turishiga o'rganib qoldik endi. Gol urishiga, assist yoki qaysidir muhim epizodda aynan u qahramon bo'lishiga o'rganib qolyapmiz. Yaxshi narsaga tez o'rganadi odam. Endi uni 90 daqiqa normal o'ynagani ham bizga kam. Yo'q, gol urish kerak. Gol urish kerak, assist bo'lish kerak. Ertaga shunaqa holat boshlanadiki, assistni o'zi bilan chiqib ketsam axir o'ynolmadi Eldor. To'g'ri. Maydonga tushishini o'ziga xursand bo'ldi. Boshida, boshida, to'g'ri. Mana endi 5 ta zamena, 5 ta o'zgarish chiqarmadi. 90 daqiqa o'ynatdi. Lekin gol urmaganiga xafamiz. Sal xafa bo'ldim. Maqola aytdingiz-ku, biroz avval. Xuddi shu maqol Eldorga ham tegishli-da, bir hisobda. Ya'ni juda nafratgacha bormaymiz, biz Genoa'ga nisbatan nafrat his qilishimiz mumkin, agar Genoa yaxshi o'yin olmasa, yaxshi Eldorga yaxshi sharoit qilib bermasa, asosiy tarkibda tushmasa, biz Genoa'ga nisbatan o'sha tuyg'ularimiz tez o'zgarib qolishi mumkin, lekin Shomurodov o'zimizning futbolchi, har qaysi legionerimiz misol uchun mana Sardor Rashidov ham ma'lum bir vaqt Yevropada o'ynadi. O'yini chiqmadimi, nimadir sabab bo'ldi, juda qisqa muddat Portugaliyada o'ynab ketib qoldi. Hujjatlar borasidagi muammolar sabab. Bo'ldi, chunki debyut hujjatlarini hal qila olishmadi-da. Haliga juda yomon ko'rib ketmadi-da Rashidov ham bari. Shunga Eldorga nisbatan ham tuyg'ular juda o'zgarib ketmasa kerak. Endi Eldor baribir sal bo'lsa ham Rossiyadan Italiyaga o'tgani yaxshi bo'ldiki, Rossiyada ham bari o'sha ishlanmasa to'xtab qolishini o'rgandi. Shunchaki talantida, shunchaki erishgan natijasini, lekin obro'sida uzoq masofaga bora olmasligini bildi. O'zida muvaffaqiyatsiz seriyalar bo'ldi, golsiz seriyalar bo'ldi. Mana shu kamchiliklar unga plusga ishladi Genoa'da. Hozirgi kunda bilib turibdiki, Rostovda shunaqa holat bo'lgan bo'lsa, Genoa'da hech gap emas, haligi zaxira o'rindig'ining eng oxirgi qatoriga borib o'tirishi hech gap emas. Raqobatchilar jiddiy deb baribir. Shuning uchun o'ylaymanki, to'xtamaydi. Lekin qanchagacha, qaysi darajagacha yetadi uning imkoniyati? Mana shu qiziq menga. Masalan, Juventus variantlari chiqib ketib qoldi orada. O'zim yozdim bu narsani, shoshmaslik kerak, hozir bir tane bu yoqda qaytangiz deb qolishi mumkin. To'g'ri. Bu kuchi yetmasligidan emas. Genoa'ning o'ziga ko'nikishiga 2-3 oy vaqt ketdi-da. Juventus boshqa dunyoda, umuman boshqa dunyo, bosim 2 karra, 10 karra yuqoriroq Genoa'ga nisbatan. Ruhan ham odam qanaqadir o'zini yo'qotib qo'yishi hech gap emas shuning uchun. O'ylaymanki, yaqin vaqt ichida yanada ko'nikadi. Buni mishmish deb birinchi o'yladimmi? Chunki qanaqadir Italiya mediasida qanaqadir bo'shliqmi, shunga o'xshagan narsa hosil bo'lganda Tutto Sport yanada shov-shuv narsa olib chiqib, yana o'ziga bir nima deydi, xabarni qaratmoqchi bo'lganmi? Chunki Eldor hali ungacha juda zo'r hozirgi taqqa formada emas bu paytda chiqqan. Bu yozib chiqdi-da sirasi.
UNSK'a o'tadi, shunga o'xshagan narsalar ham ko'ryapti. Shunchaki yana mishmish deb o'yladim masalan. Misol uchun men u narsani to'g'risi tabiiy qabul qildim, sababi shu vaqtda Juventusning markaziy hujumida muammo bor edi. Shomrodov o'zini ko'rsatishni boshlayapti turdi. Tabiiyki, har bir jamoa ba'zi chempionatida o'ynayotgan markaziy hujumchilarni kuzatib chiqadi. Uni va boshda yozganda Juventusda shortlistida bor, ko'rib chiqyapti deganlar xabarlar chiqdi. U shortlist deganda juda ko'p, shortlist juda uzun bo'ladi. Shundagi bir futbolchi deb to'g'ri tabiiy. Chunki anaqa emasda, chunki fantasy futbol emasda, ikkita o'yinga olib yana alishtirgani chunki ketma-ket bar o'yinlarda tushish kerak. Bo'rni yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Eldor Shomurodovning transfer summasi baland emas. Potensiali yuqori. O'sha shortlistdagi eng qulay imkoniyati dedi Juventus uchun. Masalan, mablag' jihatdan qarasa, to'g'ri. A seriyaga moslashish jihatdan, masalan, hozir Ispaniya, Germaniyadan bir yaxshi yoki Janubiy Amerikadan sifatli hujumchi olib kelish uchun 40-50 million atrofida sarflash lozim. Boshqachasiga imkoni yo'q. Eldor Shomurodovni nisbatan kichkinaroq summaga katta tavakkal qilmasdan sotib olish mumkin 4-chi hujumchi sifatida. Bu klub uchun foyda keltirishi mumkin agar amalga oshsa, lekin Eldor uchun emas. Eldorni kam gaplarga 100% qo'shilamiz. Agar shunaqa variant bo'lganda ham juda ko'p o'ylab ko'rish kerak. Yana bir qiziqarli jihati, O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Vadim Abramov Italiya nashrlaridan biri La Gazzetta dello Sport intervyu berdi va qiziq savol bo'lib qoldi. Hech kim kutmagandi, hatto Abramovni o'zi ham kutmadi. Siz deb murojaat qilindi savolda. Sizlar Eldor Shomurodovni O'zbek Messisi deb ta'riflaysizlar. Bu haqida sizning fikringiz degan savol bo'ldi-da. Abramov ham hazilomuz javob berdi. Eldor Messidan ko'ra Ronaldoga ko'proq o'xshaydi. Gavda jihatdan, maydondagi pozitsiyasi, hali bitta o'zi hali kutilmaganda crosslar amalga oshirish bo'yicha. Shunaqa javob berdi. Sizlar qanday fikrlaysizlar bu bo'yicha? Chunki Italiyada shunaqa deb o'ylashar ekan, menimcha Italiya nashrlari Eldorni O'zbek Messisi deb ta'riflashar ekan. Endi o'xshash jihati yo'q, to'g'risi. Hali surpriz bo'ldi-da hammaga bu savol. Qanaqa o'xshatish mumkin misol? O'yinini o'xshatish mumkin, o'yini o'xshamaydi. O'yin uslubi. Tashqi ko'rinishini ham o'xshatish mumkin, o'xshamaydi. Yoki qaysidir jamoadagi o'sha liderligi mavqeini o'xshatish mumkin. U ham uncha o'xshamaydi. Eldor unaqa juda bir lider emas-ku, xotirjam, haligi o'zini bosib olgan, jim yuradigan yigit, misol uchun kerak joyda gol uradi, kerak joyda haligi hujumda u eng yorqin futbolchi bo'lishi mumkin, lekin haligi jamoani lideri hammani birlashtira oladigan xarakter emas-da unda. U eng yorqin futbolchi bo'lishi mumkin. Messi aynan lider. Shuning uchun o'ylaymanki, bu yerda bilmadim qaysi jihatdan Messiga o'xshatish mumkin. Men uni Torresga o'xshataman, masalan, o'yin uslubidan, yugurish stillari, haligi tana bilan to'pni yopib turib o'tib ketishlari, noodatiy qarorlari. Men uchun u o'zbekcha Torres. Eng qizig'i o'zidan ham yaqinda kim o'zi yaxshi ko'rgan futbolchi deb so'raganimda Dragba bilan to'g'ri dedi. Va hayron qoldim, rostdan o'sha oldindan o'xshatib kelardim. O'ziga ham yoqar ekan to'g'ri. Demak, qanaqadir o'sha nimadirlarni olgan, shu o'yin uslubidan nimasindir olgan, ko'rib, kuzatib. Qaysidir jihatdan Dragbani ham anaqasi bo'lishi mumkin, lekin u haddan tashqari jismoniy anaqa bo'lgani uchun, baquvvat, taran hujumchi bo'lgani uchun Eldor ham kerak joyda taranlik qila oladi-yu, umumiy Dragbaga o'xshamaydi ko'proq to'g'risi. Shuning uchun qo'shilmayman bu Messi deganiga. Buni ham o'zlari o'ylab topganmi Italiya nashrlari? Qayerdadir balki o'qigandir yoki Rostovda yozilganmikan yoki endi kelgan paytda aytib O'zbekiston Messi deb ular endi haligi Google orqali qidirgan payt shu fikr kelib chiqqan bo'lishi mumkin. O'zi Yevropada shunaqa yo'q, qanaqadir bir gol urishni boshlasa, yangi Ronaldo, yangi Messi deb nom berishni boshlashadi. To'g'ri, chunki Azidorni ham aytdilar, haqiqatan ham Fernando Torresga ko'proq o'xshaydi-da. To'g'ri ham maydonda deyarli ortiqcha harakat qilmaydi-da. O'sha zarbagacha ozgina fint ishlatishi yoki dribling ko'rsatishi mumkin, lekin asosiy maqsadi zarba bo'ladi. Eldorda ham ortiqcha hech narsa yo'q. Yo'q, lekin crosslari-chi? Fernando Torres ham Liverpool jamoasi safida shun juda ko'p. Yo'q, bundan oldingi fikringizga nuqta aytayapman-da mana. Qaysini aytasiz? Faqat hujumda zarba berish uchun moslangan keyingi o'xshagan futbolchi sifatida. Yo'q, Fernando Torres
o'yinlarni kuzatib borgan muxlislar biladi. APL'li himoyachilarni ham tezlikda ancha-muncha orqada qoldirib ketgan Liverpool davrida. To'g'ri, Chelsea da omad kelmadi-yu, lekin haqiqatan ham o'sha Drogbadan ko'ra ko'proq Torresga o'xshab ketadi Eldor Shomurodov o'yini har jabhada. Messi, Ronaldo-ku, menimcha deyarli o'xshash joyi yo'q. Javobmi? Yo'q. Gap qolmadi. Kimgadir ya'ni qaysir savolni bilgan birinchi berilsa, to'g'ri. Originalroq fikrlar chiqadi. APL va so'nggi paytlarda qayta start olgan koronavirus umuman Yevropa futboliga nima deydi? Xavf solayotgan. Xo'p, so'nggi paytlarda shu Angliyada bir qancha o'yinlar qoldirildi. APL davom ettirish xavf ostida qoldi. Shu sababli masalan kimdadir koronavirus infeksiyasi aniqlandi, o'yinlar qoldirilgan. O'tgan yilgi tajribadan olib chiqib, butun Yevropani o'rganganda Angliyada ham shu narsa yo'lga qo'yilsa bo'lmasmi masalan, yoshlar jamoasini bo'yinga yuborish. Chunki juda ketma-ket o'yinlar. Yana bir jihati keyinroq qaytamiz, testlarni qanchalik rostligi yoki yolg'onligi. Testlar rostligi yolg'onligi deb fantasyda gapiryapti. To'g'risi shu xorij matbuotida ko'p yozishyapti. Gvardiolani hilla ishlatyapti degan. Sababi kechagi o'yinda ham tushgan asosiy tarkibda tushgan bitta futbolchini matbuot anjumanida virus yuqtirib oldi degandi. Ular asosiyda tushyapti-da, Cancelo nimalar zaxirada qolib ketdi. Qanchalik o'sha testlar haqqoniymi, unisini bilmadik, lekin koronavirus ancha xavf. Birinchi Londonda ham muxlislar qaytarishdi-yu, kirgizdi, keyinchalik yana avj olib ketdi deb yopishdi, lockdown bo'ldi. Shu tarzda davom etib turgani yaxshi, ba'zi turlar qoldirilib, keyin uni o'rnini yopib ketyapti-yu baribir. Yoshlar jamoasidan foydalanmasa, masalan Rossiyada foydalangandimi? Rostov o'ynaganmidi? Natijani ko'rdi. Yo'q, natijani ko'rib turibsiz, yangi nomlar chiqadi. Ular har doim nima emas-ku? Natija birinchi o'rinda har doim. To'g'ri-yu, lekin o'zi APL'ni bunaqangi formatda muxlislarsiz tomosha qilsangiz, qanaqadir ovqatga tuz solmaganga o'xshab qolyapti-da. Ularni boshqa chempionatdan ajralib turadigani o'sha o'yinni atmosferasi edi-da. APL bahsini ko'rsangiz, xuddi ichida o'tirgandek kirib ketardi. Masalan, Italiya, Ispaniya unaqa narsa yo'q. APL'ni muxlislar stadionga yaqin joylashib o'tiradi. Xuddi atmosferani beradi-da o'shani. Endi hozir muxlislar yo'q o'zi shundoq ham. O'yin tempi pasaygan, jarohat olganlar ko'p, murabbiylar ehtiyotkor harakat qildi. Endi agar bunga yana 18 yoshli bolalarni ham qo'shilishini hisoblasak, APL 21 yosh. 21 yosh deylik, liga kubogini darajasiga chiqib tushib qolishi mumkin APL, mening fikrim, yana bilmadim. Bu katta minus bo'lsa kerak APLga. Endi o'sha COVID-19 ning ta'siri haqida aytadigan bo'lsak, Pep Gvardiola juda aqlli inson. U kelib chiqqan muammoni ham jamoa foydasiga burib oladi. Qaysidir ma'noda o'sha koronavirus bilan bog'liq vaziyatdan foydalanib turib, shuni o'z jamoasi o'yiniga foyda tomonini chiqarib olayotgan bo'lsa ham hayron bo'lmayman. Ba'zi joylarda kimdir oshkora etib, ba'zi joylarda yashirib, ba'zi joyda koronavirusga chalinganlardan foydalangan holda o'yinni bekor qilishga bo'lgan intilishi, bu hammasi jamoa foydasi uchun. Ya'ni qanaqa tushuntirsam bo'ladi? Misol uchun ikki xil murabbiy bor-da. Ya'ni aytadi, aniq fanlar, gumanitar fanlar yoki haligi biznes sohasi va ijod, bu bir-biriga teskari-da. Kimdir ijodiy yondashadi, kimdir foydani o'ylab har doim haligi biznesmenlarga xos bo'lgan yondashuv. Gvardiola o'sha toifa, ya'ni biznesmenlarga xos unda fikrlash. U maksimal har bitta detaldan nimadan bo'lsa ham voz kechib yuboradi-yu, lekin natija uchun, maksimal natija uchun intiladi. Nima bo'lsa ham, qanaqa yo'l tutish kerak bo'lsa ham, haligi jangda hamma qurol foyda keltiradi deydi-yu, o'shunaqa. Misol Mourinho ko'proq ijodkor deb o'ylayman-da, bari qanaqadir u yondashuv boshqacharoq. U ko'pchilik uni noto'g'ri qabul qiladi, lekin u juda emotsional inson. Emotsiya bilan ish tutadi. Gvardiola unaqa emas. Hatto uni emotsiyasi ham jamoa foydasi uchun ishlanadi. Rejalashtiriladi. Jahli chiqishi ham, kulishi ham, sakrashi ham, dirijorlik qilishi ham hammasi jamoasi uchun. O'zidan o'zi qilmaydi. Birorta anaqa
Ve o qaysi jamoada ishlasa ham shu xususiyatini endi mana deylik mana Toshkent shahar hokimi asli biznes olamidan chiqqan odam, lekin hokim bo'lgandan keyin ham biznes yondoshuv bilan shaharda nimadir yangilik qilib turib, uni haligi bari keyinchalik foyda keltirishi mumkin bo'lgan jihatlarini shu tomonlama endi mana Guardiola Ortaçay paralel qilmoqchi emasman, yana Sallohga olib chiqmaylik. Rasul bilan. Ha, misol qilib keltirdim. Guardiola futboldagi biznesmen. Shunarli. U koronavirusdan ham foyda qilyapti. Foyda qila oladi. Ajoyib. Qilsa, men hayron bo'lmayman va bu noto'g'ri demayman. Chunki aniq bir markaz yo'q shekilli, menimcha o'z Angliyada. Kim o'zida virus chiqqan bo'lsa xat orqali yoki qandaydir murojaat qiladi, bo'ldi, o'yin qoldirilyapti. Juda boshqa bari tekshirishsa kerak-ku. Lekin eplagan uddasidan chiqdi. Lekin ko'rdinglar, qaytgandan keyin Chelsea bilan o'ynadim birinchi o'yinda. Ha. Chelsea bilan. Chubur. Imkoniyat qoldiradi hech qanaqa. Kecha 4-0. Yaxshi qaytdi jamoa. Demak, biznes reja ish berayotgan ekan. Chunki virusda yuqtirganlar, virus yuqtirganlar bir haftadan keyin zo'r o'ynab ketishi, yani hammamiz covid bo'lib chiqdik. Bir haftadan keyin formaga tiklanib qiyinda bu. Ayniqsa hozir u boshqa darajada boshqa mutatsiyaga uchragan virus deyapti, u yana futbolchilarda boshqacha o'tyapti. Boshqacha o'tadi. Bu futbolchilar o'zi sezmayapti. Kasal bo'lib yotib, shamollab, isitmasi chiqayotgani yo'q. Ular har ma'lum bir muddatdan keyin test topshiradi-yu, o'shanda kelib chiqadi. Virus ekanman deydi, izolyatsiyada o'tiradi. Ular sportchilar organizmi uncha virusga anaqa qiladi, bardosh beradi. U virus yuqtirganini boshqa odamdan eshitadi keyin. Test natijasida biladi. Simptomlarsiz, men kamdan-kam futbolchi simptom bilan yotganini eshitdim, hatto O'zbekistonda ham. To'g'ri. Qo'shilaman fikrga. Murod birgina Murod Xolmuhammedovdi, o'sha simptomli bo'lganini bildim. Unda o'sha anaqa istmay ham bo'lgan, yo'tal ham bo'lgan mana shu simptom, lekin qolgan futbolchilar bilan gaplashganimda simptomsiz o'tkazgan ko'pchilik. Tushunarli. Urchida baribir. To'g'ri. Organizm kuchli. Organizm kuchli bo'ladi. Bo'pti, virusdan United Liverpool o'yiniga qaytaylik. Az o'yindan avval siz nostalgiya deb atadingiz. Angliya super klassikosi deb atagan o'yinni tomosha qildingiz, o'zingiz sharhladingiz. Shundan keyin qanaqa ta'rif bergan bo'ladingiz? Iloji bo'lsa, biroqiz gap bilan. Yo, oqlamadi o'yin. To'g'ri tushunaman, Liverpool haligi Manchester Unitedga yutqazib qo'yib turib, chempionlik shanslari kamayib ketishni xohlamaydi. Manchester United o'z navbatida bir lider bo'lgandan keyin 3 kundan keyin yana ikkinchi o'rinni tushib qolishni xohlamadi. Lekin bari bunaqa o'ynash kerak emasdi. Kecha haddan tashqari ehtiyotkorlik bilan himoyaviy futbol. U Liverpool 13 ta 14 ta hujumi aslida hujum emas edi, urinish edi. Shuning uchun men o'ylaymanki, natijani ustun qo'yishdi. Ikkala jamoa, ikkala jamoa. Natijaga erisha olishmadi. Liverpool ko'proq harakat qildi menimcha g'alabaga, chunki unga 3 ochko kerak edi. Liverpoolning harakati nimadan iborat? To'pni egallab turish, ko'proq jarima maydonchasi atrofida u tomondan bu tomonga pas berish, keyin kirib bora olmagandan keyin uzoqdan tepish. Shu, faqat noaniq zarbalar. Unaqa o'ynash uchun Manchester United sharoit yaratib berdiki, himoyaga yaqin o'ynab, o'z jarima maydonchasi ichida kutib oldi. Men buni hujumkor futbolga intilish deb hisoblamadim bu kech. To'g'ri, Jurgen Klopp ham Manchester United uchun 2 marta hujum qildi dedi. Bu o'zi Klopp har doim ham raqib jamoa haqida fikr bildiravermaydi, lekin kechagi o'yin uni ham ancha asabiylashishga majbur qilgani aniq. Chunki hozir mana aytganlaridek, Liverpool qarshi hujum o'tkazib yubormaslikdan cho'chib hujum qilgan bo'lsa, Manchester United birinchi bo'lib gol o'tkazib yuborishdan ehtiyot bo'lib kuchli himoyalandi va ikkalasi ham nima deydi, ana hind kinolarida uzoq masofadan jang qilishadi bir-biriga, tepqizmasdan. Shunaqa jang bo'ldi kecha. Afisha o'zini oqlamadi. O'sha haligi dish afisha bo'lib qoldi. Afisha bo'lib qoldi, lekin jang o'zini oqlamadi. Keyin o'yindan keyingi intervyuda ham qo'shiqcha gapirdi. Klub menimcha ZTK'da unga ham bir ochko kerak edi, mana faqat bir ochko. Siz bosh aytdingiz-ku, Liverpool yaxshiroq o'ynadi. Misol uchun menga boshqacha ko'rindi. Manchester United g'alabaga haqliroq edi Liverpoolga qaraganda. Eng yaxshi futbolchi Alisson Becker bo'lgandan keyin oxirida 4 ta save qildi. U Klopp rahmat aytish kerak Alissonga.
o'zi Liverpool so'nggi 3 ta o'yindan beri gol ham ura olmayapti. 380 APL'da. APL'da. 60 oxirgi 62 ta zarbadan bor yo'g'i 12 10 tasi aniq borganda. Hujumchilari ham avvalgi deymiz. Hujumchilar bilan o'rtasida masalan Mane bilan Salah juda ko'p o'yinni kuzatdim. Bir-biri bilan yaxshi chiqishib o'ynasha olmayapti. Hali juda zo'r vaziyat chiqqanda sal ana nima deydi? Yo'liga tasha bermayapti, sal orqaroqqa pas beryapti. Amin. Bu voqea mana bunday boshlangandi deydi. Ana 7-0 hisobidagi g'alaba. O'sha g'alabada Mane'ni almashtirgan 60-daqiqadami, 55-daqiqadami o'rniga Salah tushirayotgan payt Mane jahl qilib chiqib ketgan. O'zi gol urdi ungacha. Jamoasi yutib turibdi. Keyin 7-0 yutayotganda ham ensasini qotirib o'tiribdi-da. O'rtada nimadir bor. Ular urushib qolgan, janjallashib qolgan. Buni chiqarishmayapti ommaga, lekin bilim turibdi-da. Munosabat buzilgan. Natijada mana Liverpool gol urmay qo'ydi. Bozisiga bu buzilgan munosabat ustiga Jota ham keldi. Jota keldi, u ham uzoq muddat o'ynamasdan jarohat oldi. Jota yaxshi boshladi. Bular virus boshlanganda Liverpoolda kelib hamma uchun nima deydi? Tayoqcha bo'ldi, sehrli tayoqcha bo'ldi. Ayniqsa fantasy futbol o'ynaydiganlar uchun juda ko'p vaziyatlar Salohning o'rnini bosib keta oldi shu vaziyatda. Ko'proq Firmino. Bitta savol bor edi. Gvardiola o'zi Manchesterga kelgandan beri asosan qimmat pulga himoyachilar olyapti. Mana hozir City'da Diaz va Stones birgalikda tushgan o'yinlarda so'nggi 10 tasida 9 ta g'alaba, bitta durang, bitta mag'lubiyat ekan va hozirda City eng kam gol o'tkazib yuborgan jamoa bo'lib turibdi. 13 ta gol APL'da. Shu maqsadiga erishdimi Stones va Diaz olib yopildimi himoyadagi muammolar? Diaz 100% oqladi o'zini. Diaz zo'r o'ynayapti. Stones masalasiga kelsak, Laport tiklangandan keyin men shubham bor Stones asosiyda tushishiga. Shu Laportni ikkalasida o'rtada raqobat bo'ladi, lekin Diazni zo'r topdi. Haqiqatan ham betonlab tashladi. Yaxshi transfer deb o'ylayman. Albatta transfer bunga 100% qo'shaman, lekin Manchester City'ni ketma-ket g'alabalarda bu himoyachilarni nima deydi 100% shularni effekti deb bo'lmaydi, chunki Dornagan boy aytdilar, Gvardiolada hamma narsa hisoblangan. Hamma narsa hisob kitobda, bu himoyachilar ham o'z vazifasini shu maksimum bajargani uchun jamoa ko'tarilib kelyapti g'alabalar bilan tepaga qarab. Umumiy planda o'zi kechagi o'yinda eng yutgan jamoa Manchester City bo'ldi shekilli. City hozir bitta o'yin qo'shadigan bo'lsa liderda. Liderda. Hozir yaqqol favorit chempionlik poygasida City endi. Liverpool imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Pasaydi kechagi durangdan keyin bu yo'g'i endi ochko yo'qotmasligi kerak-ku. Shunaqa taqdirda ham bari City'ni qo'qilishiga qarab yuradi endi. Doim hali mavsum oldidan super kompyuter hisoblab chiqadi-yu, bu mavsumda ham City chempion bo'ladi deb hisoblagandi. City'ning yagona muammosi hozir markaziy hujum bo'lib turibdi. To'g'ri. Agueroni endi yo'g'iga Agueroni asosiy hujumchiga aylantirmasa kerak. Jesus ko'p jarohat olyapti. Ferran Torres esa negadir bilmayman, kasal bo'ldi, orada koronavirus bo'ldi. Shular hal bo'lsa agar keyin to'xtatib bo'lmaydigan City. Liverpool mavzusini hali yopmasdan yakshanba kuni United Liverpool o'yini FA Kubogida. Ikkinchi tarkib bilan ikkala jamoa o'ynashi ehtimoli juda yuqorimi? O'sha anonslarimiz o'sha o'yinga to'g'ri keladi. U yerda unaqa natijaga yotib olib, natija qilaman deb o'ynamaydi ular. Borini ko'rsatadi. Menimcha shu kubokdagi o'yini haqiqiy bizga Manchester asosiy tarkib bilan o'ynash mumkin. Yoki asosiy tarkibini bilmadim-u, yaxshi futbol bo'ladi kechagiga qaraganda. Yopiqroq. Yo'ldagicha. Qaysidir ma'noda baribir Manchester bilan Liverpool bu baribir prinsipchi, prinsiplar to'qnashuvi, azaliy raqiblar bular aytganlardek, tarkibda kim bo'lishidan qat'iy nazar, lekin 90 daqiqa ajoyib futbol bo'lishi aniq. Uchinchi o'tiribdi, bizdan bunga hech narsa qolmadi. Birinchi gapirib olgan. Savolni bunga beraverasan. Yalma-yalma beraveringlar. Ferguson erasida sal himoyaviy emas, hujumga
ko'proq asoslangan futbol ko'rganmiz Manchester United bilan. Sekin astalik bilan bu avtobuslar erasiga o'tib kelyapti-da. Faqat natija uchun o'yin bo'layaptimi hozir? Chunki qizil iblislarning muxlislari har doim umuman muxlislar har doim natija uchun hujumkor, ko'proq gol ko'rgisi keladi. Hozir shu narsa sekin asta avtobuslar erasiga o'tib kelmayaptimi? Demak, Mourinho'ni davri boshlanyapti endi. Lekin hozir faqat Manchester United emas, boshqa komandalar ham ko'proq himoyaviy o'yin o'ynab, asosan qarshi hujumdan foydalanishyapti. Buni Tottenham'da ham ko'ryapmiz. Ko'p gol uryapti Tottenham himoyada o'ynasa ham. United'dan yaxshigina hujumlar uyushtiryapti, lekin baribir shu asosan Bruno Fernandesning nima deydi, ijodkorligi evaziga United so'nggi o'yinlarda g'alaba qozonib kelayotgan. Lekin Alex Ferguson davrini esladingiz, haqiqatan ham u davrdagi Manchester United'da boshqa ko'rmasligimiz aniq. Chunki 90 daqiqa agressiv futbol, motivatsiya, o'z kuchiga ishonch, birorta yakka kurash o'tkazib yormasdan butun jamoa bir bo'lib bitta musht bo'lib harakat qilardi Manchester United. Vaholanki unaqa super transferlar amalga oshirmas edi. Bir qanaqadir shov-shuvli yo'q, faqat bitta murabbiy shu 11 ta yigit bo'ldi, shular jang qilardi. Masalan, Beckham ketganda Manchester yo'q bo'lib ketadi deyishdi, qulab ketadi deyishdi, qoldi joyida. Keyin Ronaldo ketdi, baribir Manchester United bo'lib qoldi. Afsus Ferguson ketdi, endi Manchester United bo'lmay qoldi. Bu Solskjaerni qaysidir ma'noda oqlash mumkin, lekin u men o'ylamayman Manchester United bilan bir katta yutuqqa erishadi, chunki uni bor potensiali shu. Imkoniyatlari, endi bilmadim, Doroniga qanchalik qo'shilarlar bu gapga. Qaysi nuqtada o'xshayapti? Men bitta narsaga qo'shilmagan bo'lardimki, Angliya futboli juda avtobuslashmayapti. Chunki endi agar bu mavsumni olmasak, bu mavsum endi hamma sharoitdan kelib chiqib o'ynashni boshladi-da. Ekonom futbol. Ha, undan oldingi mavsumlar misolida aytadigan bo'lsak, rekordlar urilyapti-yu, eng uzoq g'alabali seriya, eng ko'p mavsum davomida urilgan gol, eng ko'p g'alaba, eng ko'p ochko, hammasi shu Guardiola, Klopplar tomonidan urilyapti. Natija borasida misol Angliya futboli orqaga qarab ketmadi. Bu mavsum majburan bir g'alati mavsum bo'layotgani uchun tushunarsiz, hamma har xil sharoitda bo'lgani uchun ham top klublar ham shoshib qolib, taktikalarini o'zgartirib, himoyaga yotib olib, shunaqa o'ynashyapti. Ko'rpaga qarab. Men buni aynan shu mavsumga, aynan dunyodagi vaziyatga bog'lagan bo'lardim, lekin Angliya futboli umumiy tendensiyasi avtobus tomonga o'zgarmayapti. O'sha Mourinho birinchi raqamli murabbiy bo'lgan paytda ham Angliyada o'sha paytda ham butun hammani avtobus manaqasiga edi. Hattoki o'zi ham avtobus o'ynamagan bu payt Chelsea murabbiyi sifatida. Bunga sabab o'tgan mavsumda cho'zilib ketgani, shu mavsumdan oralar qisqa bo'lgani. Dam olish ham qisqa bo'ldi-yu yangi mavsum. Asosan jismoniy tayyorgarlik. Futbolchilar o'zlari ham aytgandi-yu, shu keyingi mavsum bizga yanada qiyin bo'ladi baribir. Mana davom etyapti mavsum. Xo'p, APLni teng yarim o'rta qoldi. Keyingi uchrashuvlarni hisobga olganda, chempionlikka erishish mumkin bo'lgan 3 ta jamoa. Boshqa. Sizlarga qolmaydi hozir. Baribir. Jalob. Yo'q, darona kelish. Man City, Man United. Liverpool endi hozir shunaqa ko'ryapman. Bir oydan keyin fikrim o'zgarib qolishi ham mumkin. Mening fikrim sal boshqacharoq. Katta ehtimol bilan Liverpool yakunda baribir uloqqa olib ketadi. Na chiqib oladi demoqchi. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rinda baribir Manchester City bo'lishi mumkin. Uchinchi o'ringa endi unisi qizuv emas, lekin asosiy favorit baribir 3-chi o'ringa Leicester bo'lishi mumkin, chunki o'tgan yili jamoaga oxirida nimadir yetmay qoldi, bu yil harakat qilib ko'rsa kerak, xatoradan xulosa chiqarib. Leicesterni ham unutmaslik kerak. Mana bu eksklyuziv bo'lib 3-chi o'ringa Leicesterni qo'yamiz. Men hozir 3 talik deyilganda 1-chi, 2-chi o'rin qo'ymadim ularni. Chunki men shunaqa tushunmayman. 3 talik. 3 talik. O'zingizni boshqatdan ayting. 40 ta qo'yib yuboring. 3 talik deyildi. 3 talik. Siz boshqa gapiring. Bo'ldi, men adashib qoldim. Ya bo'ldi, to'g'ri aytdi. Liverpool, Liverpool dedi, City dedi, Leicester dedi. Men просто 3 talikni aytdim, kim 1, 2, 3 ajratdi. Hali 3 talikda hozir 6 ta jamoa kurashyapti-ku.
Üçtaliğini ajratib olishim lozimmi? Üçtaliğini ajratib olishim lozimmi? Kamiga yarim mavsum bor. 19 bo'lsa nechta o'yin bor? 17 tami nechta? 19 ta bor. Chunki Liverpulga hali Virgilga qaytishi bor. Jarohat olganlar. Virgil baribir endi mavsum. Yo'q, endi baribir shu zaxira o'rindig'ida o'tirganini o'zi katta pul. Baribir Liverpul qo'shadi. Qo'shadi, unga ishonchim komil. Meni taxminimcha shu Manchester City, Liverpool va 3-o'ringa Tottenhamni qo'ygan. A Leicester-chi? Sevimli jamoamiz. Yetmasa kerak oxirigacha. O'tgan mavsum ham bu vaqtda 1-o'rinlarda yurdi, 2-da yurdi. Oxiriga borib baribir futbolchilar hali darajasi bilinib qoldi. Liverpool nimalar qilgan? Tortmasdi. Shunda hozir 1-dagi Manchester United qanaq tushib qoldi 4-o'ringa. Tottenham nimagadir bu mavsum United. Siz o'zingizni taxminingizni eshitdingiz. Men taxminim Liverpool, City. Uchinchisiga o'ylanyapman. Tottenham. Hech kim Tottenham gapirmadi, menimcha hali. Ha, gapirdi, ha, bo'ldi. United'dan kutmayapman lekin. United'dan kutmayapman. Agar Bruno Fernandesga ishlasa. Lekin shuni inobatga olish kerakki, United 1999-yildan beri bitta rekord yangilabdi. Ertalab o'qib qoldim. Safardagi 16 ta o'yinni hali yutkazmabdi. Ketma-ket APL'dagi 16 ta o'yin. Safar jamoasi safardagi o'yinni shunda o'ynagandan keyin Old Traffordda ham shunga yarasha o'ynaydi. Lekin men boya gapni tugatib qo'yaman. Agar hozirgi Manchester United'dan Bruno Fernandes shop desangiz, u boshqa jamoaga aylanib qoladi. Bitta futbolchiga bog'lanib o'ynaydigan jamoa uzoq masofaga cho'ziladigan turnirlarda qiyin azgina chempionlik uchun kurash olishi. Shunaqa deymiz-u, mana Milanni ham ko'proq Zlatanga bog'lashayotgandi. Hozirgi Milanni. Ha, o'rgandi-da, sekin-sekin Pioli chorasini qilib turib, Zlatansiz ham birda ketyapti masalan Milan. Shunga balki Brunoni ham o'rni topilar, agar mabodo jarohat olib qolsa deyman. Balki, lekin nima deydi, Zlatanni maydonda ko'rsatgan ishidan ko'ra anu media orqali qo'yotgan ishi ko'proq effekt beryapti Milanga. Hamma anu Instagram, Twitterda ko'rsangiz, hamma joyda Zlatanning iqtiboslari, hamma joyda shu katta saytlar hamma shu haqida yozgan. Baribir bu ham plus bo'ldi. 39 yoshli futbolchi bilan plus gollari. Plus gollari. Ko'proq bo'ldi-yu endi hali jarohat olgunga qadar Italiya seriyasida ko'proq edi. Albatta Milanga Juventus ham yordam beradi. Futbolni Zlatan mittiboslarsiz tasavvur qilish qiyin. Eskida Ramziy jamoa tuzdi 10 mittasiga o'zini joylab. O'shani o'zi ko'rsatadi. Bo'ladi hamma joy. Masalan, ovoz berish jarayonida buyilgan yaxshi murabbiyga, Superliga murabbiyga Shota Rustavelli o'ziga ovoz bergan. Shota Rustavelli. Buni 40 minglik. Kun iborasini qirqishi yo'q. Mani hayoliga Shota Rustavelli ko'chasi keldi reski. Arvelarda xafa bo'lmaydi. Bilmanki. Hozir Danona aytdi-ku, Milan to'xta, boshqa gapiramanmi? Shota Rustavelli boshqa aytaring, Arvelarda. Yo'q, yo'q, hozir. Birinchisida anaqa bo'lmasin. Men bo'lib ketib qolmang. Ana yana bir qiziq chiqadi, zavodni gapirdingiz. Masalan, Superligani o'tgan yilgi mavsumdagi eng yaxshi murabbiylar ovoz berishdi-ku, futbolchi nima kim berdi? Kapitan i bosh murabbiy. Jamoa bosh murabbiyi. Shota Arveladze o'ziga ovoz berdi. Bu menimcha tabiiy bu. To'g'ri qabul qilish kerak. Lekin mana futbolda shunaqa personajlar bor-da, ular obrazda, masalan, Ibrahimovich baland-baland gapiradi. Unga yarashadi, masalan Balotelli nima jinnilik qilsa unga yarashadi, u obrazda-da. Lekin doim kamtarin bo'lib turib birdan o'zidan shunaqa gapiraversa bu unga muxlisi darrov negativ yondashadi. Masalan Zlatan chiqib men dunyodagi emas butun kosmosdagi eng yaxshi o'yinchiman desa ham hamma bo'ldi zo'r deydi. Lekin shu gapni Ronaldo yoki Messi aytsin bo'ldi, albatta uni haterlari ko'mib tashlaydi gapini. Dimog'dor, kibrli, obrazda-da endi Ibrahimovich nima desa yarashaveradi. To'g'ri. Angliyani tugatdikmi? Italiya boshlanib ham ketdi o'zi. Italiyani boshqa muhokama qildi. O'sha Italiya mavzusiga o'tganda Zlatanga ham to'xtalib o'tdik. Ha, Italiyani boshida xalqi bo'lgan. Kechagi o'yin bor edi, qoldirib yuboramiz. Inter Juventus o'ynadi-ku. Ha, Inter Juventus yutdi-ku. Mana u o'z yo'liga Zlatanni ko'p gapirish haqida.
Menga o'sha o'yinchi yoqardi deb bir paytlar. Shu ko'p gapirishni boshladi, yoqmay qoldi, bilmayman. Yo futbolchi sifatida hali ham yoqadi. Endi hamma narsaning chegarasi bo'ladi-yu. Mana misol uchun gapirishi ham gapirishi bordi. Mourinho ham ko'p gapiradi. Lekin gapini yaxshilab eshitsanglar-chi, juda ham ma'noli, juda ham konkret narsalarni gapiradi. Hatto o'sha special one man degandan keyin ham isbotlagan. To'g'ri. Endi men kosmosda eng zo'r o'yinchisiman deb yurishni bilmadim, qanaqadir haddan tashqari, mayli haligi kibr master bu imijdir. Lekin hali o'shandan tur masxaravozga o'tib ketish darajasi bo'ladi-yu, o'sha tomonga o'tib ketyapti-da. Mana boy aytdingiz-ku, bu Zlatan deb qo'ya, bu jinni o'zi deydiganga o'xshagan gap. Masxara olmasdim Zlatan deb futbolchini. Biz bu o'zi jinni shunaqa gapirib yuradi deyishimizni xolamasdim. Shuning uchun juda ko'p odam bunaqa deydi. Yana eng kulgulisi Cristiano Ronaldo Juventus darvozasiga charqatchi uslubda Real Madrid tarkibida o'ynab gol urgan edi. Zlatan Ibrahimovich o'z ijtimoiy tarmoqlarida Angliyaga urgan goli bor. Uzoq masofadan charqatchi o'shani qo'yib masofani hisoblab bilib olaylik kim zo'rligini deb izoh qoldirgan. Ha, ko'p bo'ladi uni. U aytolmadi endi Dorinagam aytganlaridek har qanday narsaning chegarasi bor va agar u bo'rtib ketadigan bo'lsa, u insonni futbol maydonida ko'rsatgan mo'jizalari odam ko'ziga ko'rinmay qoladi. Aytilayotgan gaplar insonning yuziga aylanib qoladi. Endi 39 yosh, Zlatan oldingidagi samolyot tezligidagi kuchli zarbani bera olmayapti. Ikkinchi qavatda kurashdi. Nafar masalan ikkita zo'r o'yin o'tkazsa, bir uchta o'yin ikkinchi planda harakat qilishga majbur bo'ldi va shularni balki kompensatsiya sifatida boshqa balan-balan gaplar bilan to'ldirmoqchi bo'layotgandir, lekin bu bular juda ham to'g'ri aytdi. O'z imijini bolta bilan urush bilan barobar. Chegaradan o'tib. Imiji shu emas. 9 yoshida. Imiji shu emas o'zi. Imiji ham o'zining chegarasi bor. Maksimumi bor. O'sha kibr, bu kibrli degan holati o'shani cho'qqisi bo'lish kerak edi. Haligi yarim muxlislar bu kibrliyu dirdi. Har doim Zlatan yarim muxlis aytardiki, "Ya o'zi shunaqa bu o'ziga e'tiborni tortish yaxshi ko'radi" dirdi-da shunaqa bahs bo'lar. Hozir o'sha ikkala tomon ham narigi tomonga o'tib turib, gapiraveradi bu. U yomon narsa-da, o'ziga o'sha rostdan ham 39 yosh. Uni gaplari endi moz tushmayapti-da. Moz tushmayapti. Haligi Braziliyada 60 yoshli modellarni konkurs krasotasi bo'ladi-yu, go'zallik tanlovi. O'shanga o'xshab qolgan. To'g'ri, to'g'ri. Kubaliklarda chiqishadi. Endi nima to'q? Haligi bar bilim turadi-yu. Men nima qilgan taqdirda shunaqaga o'xshab qolgan-da shunga. To'g'ri. Chunki Ibrahimovich o'zi yaratgan o'sha obrazi o'zini yoshiga moslab o'zgartirib borish kerak edi. U o'sha ikona bo'lib qolish uchun. Masalan, Ronaldo ham vaqtida o'zini rasa zo'r gaplar gapirgan, o'zi haqida Messi hamdi. Mana yillar o'tib, ular afsonaga aylangani sari kamtarlashib bordi-da. Kamtarlashib, yumshoq tabiat bo'lib, ko'nib, xo'p deb penaltilarni berib, Ibrahimovich yoshi o'tgani sari quyilmayapti-da. Oshi boryapti, suyilib ketdi. Siyilib ketdi Ibrahimovich. Vaqtimiz chegaralangan, shuning uchun Angliya futbolidan yana bir muhim voqea kecha Superkubok İspanya Superkubogi bo'lib o'tdi. Avval Real Madridni, keyin Barselonani mag'lub etgan Atletico Bilbao yakunda sovrinni qo'lga kiritdi. Nima kutilgan edi o'zi, menimcha. Lekin hammalaring menimcha Barselona osonlikcha g'alaba qozonadi deb kutgandinglar. To'g'ri. Barselonadan nafaqat biz, balki deyarli auditoriya o'sha o'yinni tomosha qilgan 80-85% muxlis Barselonani g'alaba qozonishga umid qildi va birinchi golni ham Barselona urdi o'zi. Deyarli ko'pchilik o'yin tugadi bor, lekin bu uchrashuvda bitta parda ortida turgan qahramon bor edi, uni ko'pchilik ko'rmadi. Marselinho. O'sha Atletico Bilbao jamoasining murabbiyi, o'sha nohaq ishdan olib tashlangan, keyin birmuncha o'sha adashmasam Valensiyadan olib tashlandi ishdan, nohaq bitta o'sha rahbarni bitta og'iz gapi bilan olib tashlandi. O'sha odamni aytilmagan so'zi bor edi, alami bor edi. Birinchi Realga to'kdi, finalda Barselonaga to'kdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'zi Marselinoni men kuzatib boraman faoliyatini. Sovuqqon murabbiy, unaqa hamma narsaga aralashmaydi, janjal, unaqa narsa yo'q.
keçe xuddi jahon chempionligini olganday xursand bo'ldi-da. U o'sha kuni o'sha mana o'sha uchrashuv Marselinoga bag'ishlandi deb men fikr bildira olaman. Chunki shu murabbiy bugun o'zini nimalarga qodirligini hammaga bitta ko'rsatib qo'ydi-da. Men hali shetdaman degan ma'noda va u kun o'sha uchrashuvda eng ko'p xursand bo'lgan o'sha murabbiy bo'ldi. Mani fikrim bu tangani bu yo tomoni. To'g'risini o'yin oldidan Barsa osonlikcha g'alaba qozonadi deb kutmagandim, sababi Realni ancha ter to'kishga majbur qilib uni mag'lub etdi, finalga chiqdi. U Barsani ham yutib qo'yishi nima deydi? Ehtimoli bor edi-da, hali bo'ldi, Barsa yutadi, Atletikda imkoniyat yo'q deb bo'lmasdi. 60ga 40 edi. Ayniqsa shu so'nggi daqiqalarda gol urib turib nimaga chiqdimi? Qo'shimcha bo'limga unday motivatsiya yanada oshdi. Yakuniy nuqtani qo'yib chempionga Inersiya bilan g'alaba qozonib ketdi. Penaltilargacha borganda ham bilmadim. Baribir Atletikoda o'zi hisobni tenglashtirib nimaga qo'shimcha bo'limga yo'l olgan jamoalar yakunda yutib ketadi-yu, Realda ham ko'rganmiz buni Atletiko bilan. Barselona juda osonlik bilan yutmasligi aniq edi rostdan ham. Chunki Realni bir necha kun oldin yutgan jamoani aniq oson yutamiz deya olmasdi, xato bo'lardi bu. Lekin shu bilan birgalikda juda inqiroz ham emas, chunki agar Barselona tomonini aytadigan bo'lsak, Ispaniya chempionatida sekin-sekin o'yinini yaxshilab boryapti-ku. Liderlar qatoriga qo'shildi Barselona, ketma-ket o'yinlarda g'alaba qozonib keldi. Hammasi joyida, balki ozgina o'sha finalga xos konsentratsiya yetishmadimi? Finalga xos hali Bilbao u yutish yo'q, o'lish uchun tushdi maydonga. Barsada unaqa narsa sezilmadi. Yo'qotdi degan narsasi yo'q. O'shaning uchun mana shu faktorlar plus Toral faktori Marcelino Toral rostdan ham Valensiyada ishlagan paytida ham Barselona va Realga zo'r qarshilik ko'rsatardi. Atletikoga yaqinda o'tgani ham plus bo'ldiki, qanaqadir bari emotsional ko'tarilish bo'ladi yangi murabbiy kelganda. Hammasi o'sha haligi joy-joyiga puzzlelar tushdi-da shu kuni. Bilbao haqli tarzda olib chiqdi. Xo'p, o'yin oxirida ketma-ket ketyapmiz. O'yin oxirida Messi qizil kartochka oldi. Yozdi, 34 yoshga to'ladimi? Yozdi. 34 yoshga to'ladigan Messi yildan-yilga foydalish koeffitsiyenti, gollari soni yildan-yilga kamayib boryapti. Ronaldoni oladigan bo'lsak, o'tadi. Shunda umuman olib qaraganda biroz avval aytdik, asabiylik darajasi ham yuqorilab ketyapti borgan sari, yosh bilan bog'laydi. Xo'p, keyingi 3 yilda Messini faoliyatini qanday tasavvur qilyapsiz? Barselonada qoladimi? Yo MLSga ketadimi? Yoki umuman Messini keyingi 3 yildagi faoliyati shunday darajani saqlab qola oladimi? Hozir 3 yil juda katta muddatda. Hozir 1 yil olsagan voqealar juda tez o'zgarib boryapti. Hali Barselonada rahbariyat o'zgarib ketdi. Yana o'zgaradi. Hali kim keladi? Agar anaqa keladigan bo'lsa, nima aytadi? Laport. Laport keladigan bo'lsa, unda yaxshi tomonga o'zgaradi Messi, chunki Laport bilan boshlagan u yutuqlarga erishdi. Laport davrida Messi xohlagan Barselona, Messi xohlagan titullarga erishgan. Laport o'zining o'sha kompaniyasida birki Messiga nisbatan gaplar gapirdi-yu haligi uni ko'rish kerak, hali vaziyatni ko'rish kerak, lekin bu hammasi PR. Aslida u bu orqali e'tiborni o'zidan olib tashab, ya'ni Messi bob prezident kelayotganini bildirib qo'ymaslik uchun Messiga qulay prezident. Chunki ko'p narsani bari tan olyapti hamma, Leo klubda ko'p narsani hal qiladi. Haligi prezidentlik mavqeini churib qo'ymaslik uchun ham Laport kelganidan keyin yana ko'ramiz, o'ylab ko'ramiz degan gap bilan gapiryapti, lekin u haqiqat emas. Keladi, Messi uchun yaxshi davrlar boshlanadi. Shuning uchun yaqin keyingi mavsum ham normal darajada o'ynaydi. Birinchi davrani xuddi o'tgan mavsumdagidek u mojarolar bilan o'tkazdi. Mana ikkinchi davrada sekin-sekin Kuman bilan til topishishni boshladi. Ikkinchi davrada qo'shadi va o'sha Ronaldoning tempi bo'ladimi, Lewandowskining tempi bo'ladimi, menimcha yetib oladi shu ikkinchi davrani o'zida. Bitta o'yindan xulosa qilmaslik kerak.
Endi asabiylashishi yutqizishni yomon ko'radi, o'zi har doim bilinib turadi Messi misol uchun. Yutqizgan payt to'g'ri har doim ham raqibini yuziga tortib yormaydi, lekin yuzlari qizarib bir boshqacha bo'lib ketadi. Sezilib turadiki, hozir haligi kameralardan uzoqqa borishi bilan borib qo'li deydi nimandir otadi, yo nimadir qiladi, haligi chidab turib kirib ketadi-da. Degan hech qachon u xotirjam qabul qilmagan mag'lubiyatlarni. Balki to'g'ri ham shundadir uni. Hozir qolishini bilmaydi. Aytdingizki, keyingi mavsumda ham deyarli Barsada qoladi demoqchisiz Messi. Shartnomasi yakunlanyapti, hali uzaytirmadi. Laport rahbar bo'lsa, Messi qoladi. Agar Laport mana taxminim. Laport bo'lmasa, uni keyingi mavsum qaysi jamoada ko'ryapsiz Messi? PSG. PSG. Chunki boya aytganimda Guardiola juda aqllidi. Messi kelgandan keyin jamoada qanaqa atmosfera bo'lib ketishini bilmaydi. Risk unga uchun katta risk. O'ynab ketishi ham mumkin, lekin jamoa ichidagi muhitga ta'sir qilib qolishi ham mumkin. Unga askarlar kerak. Messi allaqachon brendga aylanib bo'lgan. U Guardiola o'yinchisi emas hozir. A Pochettinoga kerak shunaqa o'yinchi. PSG'ga kerak. PSG'ga imij kerak. Shunaqa eng boy, eng zo'r, eng dahshatli klub degan imij kerak. City u bosqichdan menimcha o'tib bo'ldi. City hozir ancha inglizlashdi. Avval boshida endi o'sha arablar Shayx Mansur kelganda bari o'sha arabcha yondashuv sezilib turgan edi-da, pul sarflar taxminan shunaqa. Hozir sal o'zgardi bari City ham ingliz klublariga xos o'sha sal pragmatik siyosatga o'tdi. PSG hali o'tgani yo'q. Lekin mana PSG varianti ham ajoyib. Shu o'rinda yapti tomoni bor-da, Messini birinchi variantda aytdingiz-ku qolishini. Men o'shani haqiqatga yaqinroq deb o'ylayman. Nimaga? Chunki o'sha 7-mi, 8-sinfda yaxshi ko'rib qolgan qiziga uylanib, o'shan bilan o'shandan boshqasiga qaramaydigan inson menimcha butun boshli, butun umri o'tgan Kataloniyani almashtirib olishi qiyin baribir. Katta ehtimol bilan hozir mutaxassislar fikri bo'yicha baribir shu siz aytgandek Laport kelishi kutilyapti. Asosiy da'vogar bo'lib turibdi, demak Leo Camp Nou'da qoladi. Yaxshi misol, bitta xotin bilan kelganlar. Ya bu o'zi emas, to'rinchilar. Yana eng zo'ri, masalan, Ronaldo ham, Neymar ham, mana mana shu ayollar borasida muammolasi bor-da, sudlashadi, janjallashadi, lekin Messida shu narsa yo'q. Messi balki bo'lganda biz sezmagandirmiz, bizga so'nggi 10 yil ichida biror marta Leo Messini biror bir ayol bilan qanaqadir munosabatda muammosi tashqariga chiqmagan-da. Masalan Neymar har yilda bir marta bitta ayol bilan sudlashadi. Ronaldoni ham mana 2 yil sudlashdi. Robinho qochib ketdi Turkiyadan shu narsaning orqasidan. O'zi bu shu Portugaliya, Yevropaliklar mashhur futbolchilarga xos biror bir model buni yomon ishda ayblaydi. Unaqa narsa bo'lmagan Messida. Messi tarbiyasi o'zbekda. Yo, sodiq, sodiq. Sodiq inson hamma narsaga sodiq bo'ladi. Bu fikrim albatta. Lekin PSG'ga o'tsa, o'o bu ham bir voqea. Bu ham o'yin stili ham to'g'ri keladi. Bu ham bir zo'r. Boz ustiga Pochettino ham New Old Boys. Shuni har safar qiynalamayotgandi. New Old Boys. New Old Boys jamoasidan chiqqan argentinalik bo'layotganlarda Messiga qancha xohish, qancha boshqaruv kerak bo'lsa topshiradi va undan foydalanadi. PSG varianti ham zo'r lekin. Ikkalasi ham. Shu o'rinda yana bir savol, agar ruxsat bersangiz, hozir saqlanib turib bering. Angliyada ham Manchesterliklar peshqadam, La Ligada Madridliklar, Italiyada Milanliklar. Bu qachongacha davom etadi? La Ligada Barselona qo'sha oladimi? Bu yoqda Juventus kurashga qo'shiladimi? Va APLda Liverpool shular imkoniyatlar. Bu shaharli MMM nuqtai nazaridan bunaqa tomonda e'tibor bermagan ekanman, yaxshi. Yaxshi fakt ekan. Aytmoqchisizki, shu MMM holatida tugarmikan chempionatlar. Endi Angliyada ehtimoli bor, yaxshigina ehtimoli bor. Boya aytganimdek, Cityning imkoniyati. Ispaniya ham hozir shunga qarab ketyapti, lekin Realning qoqilishini hisobga olsak, Atletico tortarmikan? Bu yerda ham imkoniyati yuqori. Mana shu Italiyada shubham bor lekin.
Juventus qo'sha oladi yoki bosh Juventus qo'shsa kerak. Juventus qo'shsa. Men shaxsiy fikrim yana. Hamma taxminim ham to'g'ri chiqavermaydi. Yaxshi. Ya endi Milan baribir chempion bo'lish uchun tarkibga ega jamoa emas. Uni mana Manchester City'ni nima deydi, stabil g'alabalarni ortasida kuchli tarkib yotadi. Milanda unaqa tarkib yo'q, Juventusda bor. O'shaning uchun agar jamoa xohlagan vaziyatda qo'shmoqchi bo'lsa, qo'sha oladi. Va yana so'nggi hal qiluvchi 10 ta tur bo'ladi chempionatlardagi. Futbolchilar charchagan, Yevro Kubok, Grand Prix ana o'sha paytda o'sha eng so'nggi finishdan poygachilar ham oxirida qo'shadi borini. So'nggi marraga yaqinlashgan. Ana o'shanda ko'p narsa o'zgarib ketishi mumkin. Mana Milan oxirgacha birinchi o'rinda borishiga qiyin ishonishim. Sizdan? Men ishonmayman. Milan'da bilmadım. Manchester City, Real Madrid, Juventus. Ben Atletico'ya ahır geçe işonamam. Bu yıl imkanet var Atletico'da İspanya'da. Nimadir qilishga chunki Suaresni bekor qolishmadi. Yo'q, keyingi haftalarga bir nimadir mavzular qolsin, hozir hammasini gaplashib qo'ymaylik. Vaqtimiz chegaralanganligi uchun ko'rsatuvni yakunlashga majburmiz. Xudo xohlasa, keyingi haftalarda yana butun faqat Angliya, Ispaniya emas, boshqa mavzularda ham transferlar, o'zimizning o'zbekistonlik futbolchilarning transferlari hozir Rossiya chempionatida to'p surayotgan o'zbekistonlik futbolchilar haqida ham to'xtalib o'tamiz. Barchalarga rahmat. Keyingi safar ko'rishguncha.